Dollar haqida shoshilinch xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Markaziy bank dollarning so'mga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 10 fevralda amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 5.11 so'mga pastlab 10835 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi 16.92 so'mga ko'tarilib 12381.15 so'm bo'ldi. Manba: Daryo.uz.